Ishlab turasizlar. Hozir mana bu reshotka ichiladi. Народ reshotka ichiladi. Keyin moskitni o'rnatib oldim. Endi hozir tashqaridan ko'rsatyapman, yana bitgandan keyin bitta обзор qilib yuboraman. Mana. Bu narsa kerak bo'lsa, yopilib qoldi demaysizlar. Shundoq ochib turib, ko'tarib turib, misol uchun narsa oldi berdi qo'yasizlar. Mana bu yerga parda, plisse, jalyuzi qilindi. Ko'rsanglar, hali plisse. Endi ochasizlar. Mana moskitni ketdi. Bemalol ishlab turasizlar, ochib. Mana bu yerga karnizni qo'yganman, karnizi. Bu yerda plisse yo'q, faqat moskitni bo'lgan. Bemalol ishlab turasizlar. Hovlidan bu narsa berib yubormoqchi bo'lsanglar, mana shu yerdan bemalol berib, chivinga qarshi kurashishinglar mumkin. Mana, juda ham yaxshi narsa. Voy, mana buni og'ir deysizlarda, ishtirok qilib yopib qo'yasizlar. Qalay? Yopil, mana pardalarni yuborishdi, karnizni qo'ydik bu yerga.